Joriy yilning 13-avgust kuni soat 17:20 lar atrofida Navoiy shahar hududidan o'tgan 4R64 ga davlat ahamiyatiga ega avtomobil yo'lining 12-13 kilometrlari oralig'ida mudhish yo'l transport hodisasi ro'y berdi. 1972-yilda tug'ilgan Karmana tumanida yashovchi fuqaro o'z boshqaruvida bo'lgan Labo rusumli avtomashinasini Navoiy Qarnab yo'nalishi bo'yicha boshqarib borib, chalg'ish oqibatida rul boshqaruvini yo'qotib, qarama-qarshi yo'nalishga chiqib, Foton yuk mashinasi bilan to'qnashgan. Natija Labo rusumli haydovchisi voqea joyida vafot etgan. Hozirda Navoiy shahar ichki ishlar boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Yo'llarda ehtiyot bo'ling, yo'l harakati qoidalariga rioya qiling. Charchoq va uyqusizlik oqibatida avtomashina boshqarmang deya bot-bot takrorlanishiga qaramasdan, afsuski fuqarolarning beparvoligi va loqaydligi sababli mudhish avtohalokatlar soni ortib bormoqda. Umr esa insonga bir marotaba beriladi. Shunday ekan, harakat ishtirokchisiga aylandikmi? O'zimiz va o'zgalar hayotiga javobgar ekanligimizni unutmaylik.